Dasturimiz davomida Toshkent shahrida sodir bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklar haqida axborot beramiz. Giyohvandlik vositalarini tarqalishiga qarshi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan muntazam ravishda tezkor tadbirlar o'tkazilmoqda. Har xil vaqtda, misol uchun odam yo'q paytda yoki bo'lmasa kunni o'sha boshlanishida voqliroq chiqib bekitardim, ko'rardim. Yunusobod tumanida giyohvandlik vositalarini olib yurgan shaxs ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ushlandi. Qilgan ishimdan ming afsusdaman. To'siga bu xatoni qilmanglar deyman. Bu arzimaydi bu. Hech qanaqa nima bolalardan juda bo'lishga arzimaydi. Pulam bu ichkiligi ham, bu chekish ham bironta narsa arzimaydi narsaga. E'lon sayti orqali uy sotib olmoqchi bo'lgan shaxs firibgarga aldandi. Bir oy o'tdi, dokument chiqadi dedi. Bir oydan keyin borsa, ana mana bilan yo'q shu bilan bahram telefon qilsa olmayapti.